Shayxim, So'z sukut uydan toshganida tilingga ma'ni bo'lolmaydi. Gapir, qani so'ylachi. Men kimman? Men kimman, shayxim? Hamma biladi sen kimsan. Birgina sen bilmaysan sen kimsan. Sen o'zingni bilmaganda har kimsalar seni bilur. Unda sen har kimlarni bilishingdan nima foyda? Biz senga sening kim ekaningni ayta olmaymiz. Ammo istasang, bunga holim yetadi desang, tashqariga chiqib biroz yuraylik. Buyuklar nima deyishgan? Oyoq yuradi, aql ishlaydi. Qani ketdik bo'lmasa.